qanaqa krossovka kiyishini hammasini bilasizlar. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida to'rtta savol bersa, haqiqatan bilinmaydi. Hozirgi holatda mana ustozlaringlar yetgan joyga sizlar yetsanglar, hali hech narsa qilmagan bo'lasizlar. Sizlarda tursin sizlarda o'g'illar. Sizlar mana ahlulloh, ahlul Qur'on, yuzum ahlullohi va xossatu deb yozib qo'yibsizlar chiroyli qilib. Qur'on ahli Allohning xos bandalari va Allohning ahllari debdi. Shu ustozlaringlar yetkazgan joyga yetsanglar, sizlar hali hech narsa qilmagan bo'lasizlar. Shuningdek, uni yoqda bir qadam bossanglar, mana shu qadam sizlardagi bo'ladi. Xo'p. Nima asosiysi? Bu gaplarni eshitib, chiroyli qalblarimizni erib, ko'zimizdan yosh oqqan albatta yaxshi. Lekin bu временный bo'lmasligi kerak. Ajoyib to'ydi, ko'chadagi fisq fujur, tushunchalar, ma'siyatlar, ularni bergan o'lchovlarini olib madrasaga kirmaslik kerak. Balki mana yerdagi pokiza ruhni, mana yerdagi pokiza o'lchovni ko'chaga olib chiqib tarqatadigan bo'lishimiz kerak. Biz mana shu yerdan biridan chiroqni tutashtirib, yo'l hamashardi. Ko'chada ko'tarib odamlarga andozani biz ko'rsatishimiz kerak. Ko'chadagilarga andozasiga biz tushib ketmasligimiz kerak. Shuni yaxshilab bilib olaylik. Ko'chadagilarni mana qilib yurishi, ko'chadagilarda gapirayotgan gaplari qilayotgan qiliqlarini yuqtirganini ko'rganda qusurim qaynab ketadi bolalarimiz. Sizlar yuqtirishinglar kerak bo'lgan odamlar sizlar. Sizlar yuqtirmaysizlar boshqalardan, tushunarlimi? Sizlar mana shu yerda o'rgangan narsalarni olib chiqib, odamlarga tarqatadigan mash'al gulxan bo'lishinglar kerak. Yana qaytarib aytaman, bu ustozlarlar qilgan ishni sizlar qilsanglar, o'sha maqomga yetsanglar, hech narsa qilmagan bo'lasizlar. Sizlar uni yo'g'iga olib ketishinglar kerak. Rasulullohni tushida ko'rishga kelsak. Maqtanishlikka arziyli narsa bo'lsa, bu Rasulullohni tushida ko'rdimda maqtanishlik. Men maqtanaman sizlarga hozir. Bir necha marta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rdim. Allohga hamdlar bo'lsin. Inson yaxshi ko'rgan narsasini ko'radi tushida. Mashhur rivoyat bir odam payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tushida ko'rmoqchiman deb ustoziga aytganda biz uyimizga keldi. Bizga yo'qsan ko'rasan dedi. Kechasi sho'r ovqatni yegizdi, choy ichilmadi, uxlatib qo'ydi. Tong otdi. Ko'rdingmi Rasululloh? Yo'q, ko'rmadim. Nimaga ko'rmading? Nimalarni ko'rding? Endi chanqagan, badani suvga bir muhtoj bo'lib turgan, tashna bo'lib turganda daryolarni ko'rdim, buloqlarni ko'rdim, sharbatlarni ko'rdim dedi. Asli agar sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rishlikka ishtiyoqing, Rasulullohga bo'lgan muhabbating, boyagi suv ichishga bo'lgan muhabbatingdek tashnalikda bo'lganda ko'rasan dedi. Yaqinda ko'rdim shu tushda. Rasulullohni o'ng tomonida o'tiribman. Ro'paramda Abu Bakr Siddiq, Abu Ubayda ibn al-Jarroh, Ali ibn Abi Talib o'tiribdi. Men Rasulullohning o'ng tarafida o'tiribman. Tiniq ko'rinyapti. Bularga aytyapman, sizlarga mazza deyapman. Nimaga deyapti Abu Bakr? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Usmon fil janna, Ali fil janna, Abu Ubayda fil janna, Abdurrahman fil janna. To'g'rimi Rasululloh deyaptilar? Bu mazmuni shu. Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Jarroh, Abu Ubayda, Ali ibn Abi Talib, Rasululloh. O'g'onsan shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim meni tushida ko'rsa, meni haqiqiy o'zimni ko'ribdi, zero shayton meni suratimga kira olmaydi. Kim meni tushida ko'rgan bo'lsa, inshaalloh undan ko'radi. Umidim bor.